Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, vatandoshlar, xorijdagi aka-uka, yor birodarlar, tuzukmisizlar, sog'ligingiz yaxshimi? O'tgan kunlaring bilan, Ramazonlar bilan. Biz bugun yana bir katak yasavdik, shuni izohlab o'tmoqchimiz. Uzunligi 2 metr, yoni 93 santimetr, bo'yi 1 metrlik qilib katak yasadik. Har doimgidek o'sha tuxum tug'on joylari, кормушка lari, shotalari chiqish uchun maxsus shotadan chiqib borib tug'iladi. Tug'adi tovuqlar. Кормушка miz ochasiz, don solib yopqasiz, kalamush, qushlar sherik bo'lmaydi. Tovuqni kallasini uzib olmaydi hayvonlar kelib. Mana hozir nimani ochyapman. Qo'l solib olag'on joyi bor tuxumni tashqarida. Xudo xohlasa, ko'rkam zo'r chiqdi. Qo'llarning orasi o'sha parsapagacha ochgan, 1 santimetr. Baquvvat zo'r chiqdi. Narxichi desalar ham buni 850 ming so'm narxladik buni. Undan keyin mana bu 2 metrga 80 ga 80 750 ming so'm. Bu ham xuddi tuxum olag'on joy tashqaridan xuddi o'sha mavjud. Funksiyalari bir xil. Bunisi ham uzuni 2,20, yoni 90 ga 90 bu. 800 ming so'm. Yana undan tashqari jo'ja kataklarimiz bor. Jo'jani ochilishsa, jo'jalar uchun mana hozir motorga yaqinlashtiraman. Tepadagisi jo'ja uchun 250 ming so'mdan, tagidagi kaplariga 500 ming so'm 12 xonali. Undan keyin yana jo'ja katak 250 ming so'mligi, tagida tovuqxona 450 ming so'm. Bu tomonda tovuqlar tug'ish uchun клетка bor, ko'proq tovuq bor odamlarga 400 ming so'm 3 ta xonali. Yozgi kuni terazorlar shunaqa joylarga qo'yilib qo'ysa, tovuqlar tuxum tug'sa, g'aladonga tushaveradi. Mana bu yerda teshiklari. Mana. Mana bu g'aladoni. Qiziqqanlarga bo'lsa mana bor. Pastligimiz 1,5 metrga 70 70 400 ming so'm. Manzilimiz o'sha Farg'ona viloyati, Yozyovon tumani, Toshxo'vuz, Qizoq 108 95 36 06 93 536 06 31 telefon raqamimiz. Mana yerda qo'y qo'ramiz ham turibdi. Uni tepasida kabutar uymayimiz bor. Kabutar uyamiz 400 ming so'm, qo'y qo'ramiz 1 million so'm. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Ko'rishguncha.